Bir klientimiz egizak singillariga sovg'a qilish uchun yuvinganda bosh va qo'lga taqiladigan aksessuar komplektimiz bilan Purita brendidan mini набор sotib oldilar. Purita mini набор ida toner, serum va krem bo'ladi. Bu aynan mana shu brend bilan tanishishni xohlagan, ishlatib ko'rishni xohlagan klientlarimizga juda mos keladi. Narxi ham hamyonbop. Va biz mijozimizning hadyalarini chiroyli qilib, mana shunaqa kraft korobkaga solib упаковка qilishga qaror qildik. Va albatta siz ham agar zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Viloyatlarga BTS pochta orqali sizga pochtangizni chiqarayotganimiz haqida video xabar jo'natgan holda zakazingizni jo'natib beramiz. Toshkent shahar ichida esa доставка xizmatimiz atigi 25 ming so'm va har bir xaridingizdan siz Hamper Cosmetics nomidan kichik kompliment sovg'a ham olishingiz mumkin. Albatta zakaz qilish uchun Instagram yoki Telegramda menejerimiz orqali zakaz berishingiz mumkin bo'ladi. Sizni Hamper Cosmetics onlayn magazinimizda kutib qolamiz.